Bunaqa chiroyli zolushkalarimiz edan bor. O'rtoqli kabluklari bor u. Vapshe zo'r. Ana yengilginada maza qilib yuraysizlar. Voy, buni razmerichi 36 dan boshlanar ekan. Hamcha 35 ga ham to'g'ri keladiganga o'xshayapti. Qorasi ham bor ekan mana. Mana men bilan ham vapshe chiroyli. Miyumiyularimizdan. Bular ham 35 dan boshlanar ekan. Tamidolarimiz ham bir o'zgacha o'rtoqli prozrachniy. Anaqasi yaxshi o'rtoqli. Qaysi? Qatordagi oyoq kiyimlarimizdan o'zi hammasi yaxshi. Sifat taraflama ham, ko'rinish taraflama ham, narx taraflama ham sizlarga yoqadi. Chunki bunaqa oyoq kiyimlar bilasizlar boshqa joylarda 400 ming, 500 minglab sotiladi.